Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Biz tabiat qo'yniga keldik. Tabiat qo'ynidamiz. Manzara, ochiq havo, dala, hovli, Ugam. Ugamdan shundoq kirsangiz 5 kilometr. Zo'r joy ekan. Компактный, kichkinagina dacha. Salqingina, hamma sharoiti bor. Mana санузел i, tennisning stollari bor. Bu yoqda bir xona uy, mana, компактный. Bemalol dam olib, oshxona зимний. Xo'sh, bu garaj. Toshkentdagi uylarga o'xshaydi, hamma sharoit bor. Брусчатка lar qilingan. O'zimizni akamizniki. Bismillohi rohmanir rohim. Mana зимний basseyni 3 ga 2. Filtr qiladigan тёплый пол. Bu saunamiz. Парилка. Баня desangiz ham bo'ladi. Zo'r dacha ekan, o'zimga yoqdi, lekin narxlari ham zo'r, shokolad narx ekan. Havosi 75 ming so'rashyapti. Mana basseyni. Yozgi basseyn 10 ga 4 ekan. Bu ham filtrli оборудования lar o'rnatilgan. Buloqni suvida ekan. Toza suv, tabiiy. Летний oshxonasi bor. Bu yoqda mana sharsharalari bor. Miyalaringiz dam olib, shahardan qochib kelib, muammolarni tashlab kelib, mana shu yerda dam olib, tapchanda yonboshlaysiz. To'rtta shashlik jigar qo'yib yubor deysizda jigarlarga. Mana bu yoqda pastki xonadonlari bor, sharoitlari ham zo'r ekan. Mana bu yoqda детский xona 5 ga 3 mi, shunaqa. Mana санузел i зимний, top toza suvlarni isitib beradi, hamma sharoiti bor. Mana bu ham yotoqxona. Аккуратный, remontlari свежий. O'zani shu shaharliklar kelib, markazdan kelib dam oladigan joylar ekan, sotilyapti. Tepada ham xonadonlar bor. Ikkinchi, marhamat, tepani ham ko'rsatib o'tamiz. Mijozlar telefon qilib yotishdi, ketma-ket, to'xtamasdan qilib yotishibdi. Tez olib qoladigan joyi. Tez. 75 ming стартовый narxi ekan. Arzon deb o'ylaymiz, biz ichida yuribmiz. Mana katta zali bor tepada. Konditsioneri qoladi. Remontlari свежий qilingan, yangi qilingan. Bu yerda детский xona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bolachalarni o'yinchoqlarini qo'yasiz, bir yotoqxona qilib berasiz. Bu yerdan bir xona, hamma narsa qoladi. Yurtdoshlar, markaz uylardanmiz. Obuna bo'lib qo'ying. Vaqtingiz bo'lsa, layk bosib qo'ying. Baxtiyor Soliyev shogirdimiz, O'zbegim uylari. Birgamiz, bolalar, yana bir moshina bo'lib kelganmiz. Reklama xizmati bo'lsa, 5 ta kanalda chiqadi reklamalaringiz. 5 ta kanalda. Kuzatib boring. Dacha sotilyapti. Havosi zo'r joy. Salomat bo'linglar. Biz ketdik дальше.